Assalomu alaykum, Umid Avtogaz obunachilari, yaxshimisizlar? Bu navbatdagi mashinalarimiz Cobalt avtomashinasi bo'ldi. Bunga yordamgidagi 3-поколение metan gaz o'rnatib berdik, 90lik metan baloni bilan. Hozir qo'yilgan baja bilan tanishtirib o'tadigan bo'lsak, Emulyator yordamgidagi shunday turadi. Chetda аккуратный bo'lib ko'rinmay turadi. Simlar hech nima mishaytib bo'lmaydi. Simlar ko'rinmay turadi. Reduktordan keladigan bo'lsak, loader reduktor. Китайский reduktor bo'ladi, original yaxshi xili bo'ladi. Suvni shlankani o'tishdan e'tibor bersa, o'ta аккуратный bo'lib turgan bo'ladi. Заправочница yordamgida o'zini joyida, bu yerda gaz standart buferlari, farlari qirchilmasligi uchun shuni chetda qo'yilgan. Agar bu yerda qo'ysa, kreni qirchib turibdi. Shunga klientlarimiz ko'pisi жалоб aytib keldi, shu yerga qo'yib bering deb. Shundan keyin shu yerga qo'yishni boshladik. Trubkalar o'tishlarini ko'rishingiz mumkin, chetda o'tadi. Ertaga bir kun kirish yog'anda yana trubka мешать etmaydi. Shlankalari. Yana форсунка sini ko'rishingiz mumkin. Tok joylari bu yerlar ochilmaydi, заводской bo'lib turadi. Umuman идеальный bo'lib, чёткий bo'lib turadi. Ko'rishingiz mumkin, аккуратный bo'lib, конкретный bo'lib turadi. Kulchator qismidan keladigan bo'lsak, kulchator har doimgidek shu сиденье ning yonida turadi. Ularda 3-поколение da bir xil место da turadi shunday deb. Mana ko'rishingiz mumkin. Benzindan ham gaz o'tadi, avtomat kulchator. Balon qismidan keladigan bo'lsak, balon qismi 90lik metan balon, shaffof metanligidan qo'yib berdik. Ko'rishingiz mumkin, shaffof balon. Sifatli ajoyib bo'lib chiqdi. Polosalar ham mahkam. Подставка si listdan beklangan, yana угол i yo'q, chopmaydigan конкретный подставка dan bo'ladi. Yana ko'rishingiz mumkin, turishlarini e'tibor berasizlar. Do'stlar, bagaj ham keng ham полный bir qo'shqar sig'adi, shaxi qo'shqarlar. Kim mashina sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Undan navbatdagi mashinamizda yana установка bo'lib turibdi. Bunga 3-поколение gaz qo'yiladi. Shaffof metandan bosiladi. Mashinalar счет справка. Ya'ni nomer olinmagan. Bu hali bir yillik mashina, bu yangi chiqdi salondan. Ishlar ham yetib turibdi, bu yerda yani Zufar usta xizmatda. Kelaverasizlar bemalol. Umid Avtogaz. Bemalol yana bizning salonimizni ko'rishingiz mumkin, servisi. Bemalol chiqaverasizlar, kelaverasizlar. Ekranda telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Xorazm avtosavdo avtosalonidan to'g'ri murojaat etib kelaverasizlar. Yana ballonlarimiz chegaralangan soni, bemalol kelaverasizlar. Hozir aksiyada bo'lib turibdi, xudo xohlasa kelaverasizlar, chotkatib, videoni qo'yib beramiz. Aksiya narxi 4 million bo'ldi. Cobaltlarga 90lik metan balon. Bemalol kelaverasizlar. Unda yana biri, Dushanba yana bitdi.